Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, yurtdoshlar. Bugungi lokatsiyamiz aeroport yanındamiz. Ko'rib turganlaringizdek, satiladigan ikki xonali kvartiramiz bor. Ikkinchi etajda, o'rtalikda, yurtdoshlar. Bahasi ham ajoyib bahada. Remont ham почти tayyor. Xohlasangizlar, bu xohlasangizlar, Toshkentda etasizlar. Xullas, oxirida ko'rasizlar. Qaranglar, место miz zo'r, курортный место desak ham bo'ladi bu yerni. Havomiz toza bu yerda. Marshrutdan muammo yo'q. 3 avtobus yurib turibdi. 7 minut, 10 minutdan bir o'tib turibdi, yurtdoshlar. Birgalikda ko'rib chiqamiz, like, подписка kutib qolamiz, ketdik. Hurmatli obunachilarimiz, ikkinchi etajga chiqdik. Yana ko'rib turganlaringizdek, podyezdlarimiz аккуратный, devorlarimiz xopyor bo'lgan. Ayaqimiz tem, yerimiz shunday kraskalangan, qaranglar. Gap topib emas. Входной eshiklarimiz demir eshik. Bismillahirrohmanirrohim deb обзор imizni boshlaymiz. Kirgandan koridor, yurtdoshlar, qaranglar. Hamma yerimiz oqlangan, шпаклёвка dan chiqib turib, ustidan oq fon berilgan. Xohlasangiz ustidan to'g'ri обои bosib beraverasizlar, yurtdoshlar. Sababi devorlarimiz tap-tekis, ya Toshkentda etasizlar, ya xopyor fon bersangizlar ham bo'ladi. Bu yerda ham полка lari bor. Так, boshda shu xonalarimizni ko'rsataylik. Zalimiz 560 310 razmeri, потолок larimiz baland, bu yerimiz ham полный oqlanib turibdi. Место ajoyib, yurtdoshlar. Bu yoqda yana konditsionerlar qo'yilgan, Artel. Ishlab turibdi 100%. Bu xonamiz aslında balkon 3-2lik, kafeler ham urilib turibdi bu yerga. Кухня ni bu yerga ko'chiradigan bo'lsangizlar, 100% 3 xona bo'ladi bu yer. Sababi qaranglar, kanalizatsiya, водопровод точка lar, gaz точка lar, hamma narsa o'tgan, yurtdoshlar. Avval o'zi кухня ni bu yerga o'tirib qo'yganlar, ijarachiga berganlaridan keyin ijarachi vana o'tirgan обратный. To'g'ri, bir soat ichida o'tirsangizlar bo'ladi xullas. Aynalarimiz hammasi akva, yurtdoshlar. Bu yon pol etilgan, bu yer oyog'imiz tegi linoleum, plintuslar ham qo'yilgan yana. Ko'rishingiz mumkin. Свет ni yoqmabmiz yana. Uzrli. Qaranglar, яркий. Endi bunday yashasam bo'ladi, yurtdoshlar. Vaqtincha yashab turib, keyin bo'yatib beraverasizlar. Bu xonamiz спальня. Спальня miz размер i 560 2,5. Bu oynamiz arka tarafga qarang. Balkon bilan кухня ning oynasi, podyezd tarafga qarang, yurtdoshlar. Yine meva daraxtlar ham o'sib turibdi. Arka tarafimiz butun daraxt. Qo'shnilar ham ajoyib bu yerda, yurtdoshlar. Bu eshigimiz ham aqua eshik. Так. Санузел imiz Ariston bor, Royal 35lik munchalik. Bu yoqda unitazlarimiz, vannamiz состояние si o'rtacha endi. Потолок larimiz plastik. Vannada ozgina ishi bor, yurtdoshlar. Yana ko'rishingiz mumkin. Biza vanbanni ham maqtab, naqsh berib turib tushiramiz. Shuning uchun hamma narsani как положено aytamiz. Bu xonamiz кухня. Gaz plitamiz bor, biz duxovka ikki ko'zli, bu yoqda yana мойка larimiz, счетчик larimiz joyida. Bu oynamizni ham podyezd tarafi qarang, yurtdoshlar, konditsionerimiz qoladi bu ba'zilari. Oyog'imiz ti, shu koridor, кухня larimiz полный taxta, ustidan linoleum urib qo'yibdilar. Bu yerda ham eshik bor yana. Shuning uchun bu xonamiz uchinchi xona hisobi. Baribir olgan odam menimcha ham o'tiradi. Shkafimiz ham qoladi. Yurtdoshlar, bahosina keladigan bo'lsak, bahosini aytmasdan bir like, подписка so'rab qolamiz. Подписка bosinglar, qaranglar, ozgina ko'rib o'tirgan obunachilarimiz, boshqalar, hammangiz bir e'tibor etib beringlar shunga, подписка etmagan bo'lsangizlar, подписка etib beringlar. Videolarimizni o'tirib bermaysizlar shunda. 275 million so'm ustunda kelishiladigan bahasi. Ko'p qaytilmaydi. Ikkilamchiga chiqadigan bo'lsa, налог ini bo'yin oladigan bo'lsangizlar, 300 million so'm hisoblab turib beradilar. Sababi налог chiqadi. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar, baxtli bo'linglar. Bizdan kuzatishda davom etinglar. Doniyor uka sizlar uchun zo'r-zo'r joylarni chiqarishda davom etadi.